Marhamat. Xullas, biz boshladik. To'xtanglar. To'xtanglar, yugurishim kerak bo'lsa telefonimni olinglar. O'zim manimcha eng oson ish menga tushdi, chunki просто qarab yurishim kerak bo'ldi. Ana bo'ldi. Qochyapti. Bechora nima qilishni bilmayapti. Kish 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 kish. Yo, nima xolasizlar? Yo. Kish kish kish. Azizlar, Baxtiyor qo'ylarni qochirib. Anvar aka bittasini olib kelishga ketdi. Endi Anvar aka qachon olib keladi bilmadik. Ushadim, ushadim. Bo'ldi, ketyapsizlar tarafga. Voy xudo. To'g'ri usha bundoq. Yo'q. Men qo'y. Of! Meni bo'ldi yuragi yomon uryapti, meni bo'ldi. Qo'rqyapti. O'sha Bo'l, bo'l, qo'yver. qo'yib yuboring, bor onangning yoniga. Voy, xursandligini qaranglar buni. Oson deb turdim, cho't qiyin ekan. Shunaqa. Qo'lim shunaqa sasyapti. Qo'rqitib qo'yding ularni. Kimma? Ularni qo'ylarni. Voy, ne qo'rqadi. Bo'ldi, dodaga tashlab qo'ydim ish. Bo'ldi, men o'zimkini bajardim. Da, biza bir qishloq narsa olmaylik ekan.